Вертится обоз медведей, вертится земля. Oya, o'zi o'tgan oyligimiz nechi pul chiqibdi? 300 ming bo'ldi, bolam. Vay! Bir oy butun oilamiz bilan o'rganimizda atigi 300 minggina pul topdikmi? Ha, bo'lmabdi bu ishlaringiz. Mana ham tugay qolmayapti. Ertalabdan beri o'rog'imiz atiga mashinchagina kamaydi. Nima uchun ko'p gapirding? Tez tez o'ragin. E, opa, siz vash aqlli qilmang menga, homma. Между прочим, hozir Mana shu oxiri коробка. Bo'ldi, tugadi. Voy, oyi, bundan keyin boshqa qayta o'ramaymizmi shunda? Yo'q, mashina gaplashib qo'ydim. Voy, mashina? Mashina. Mashina qanaqa bo'ladi? Ay, bo'yinlarim qotib ketdi. Oy, mashina sizlar biza o'tib o'tib boramizmi deb o'ylanman. Opa, o'zi bundan